Assalomu alaykum. Innovatsion rivojlanish vazirligi axborot xizmatining bugungi brifingi Qoraqalpog'iston Respublikasi va Respublikamiz viloyatlarida vazirlikning hududiy boshqarmalari hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi va Respublika viloyatlarining bittadan tumanda tashkil etilayotgan innovatsion hududlar faoliyatiga bag'ishlanadi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2021-yil 1-apreldagi ilmiy va innovatsion faoliyatni rivojlantirish bo'yicha davlat boshqaruvi tizimini takomillashtirish to'g'risidagi farmoni bilan Innovatsion rivojlanish vazirligining asosiy vazifalari qatorida hududlarning intellektual va texnologik salohiyatini oshirish, ilmiy va innovatsion faoliyatni rivojlantirishning zamonaviy infratuzilmasini shakllantirish vazifasi belgilandi. O'z navbatida mazkur qarorga asosan hududlarda ilmiy va innovatsion faoliyatni rivojlantirish maqsadida vazirlik tizimida Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlar innovatsion rivojlanish boshqarmalari tashkil etildi. Bugunga qadar Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlardagi hududiy boshqarmalar boshliqlari lavozimiga nomzodlar bilan suhbatlar o'tkazilib, ular tayinlandilar va boshqarmalar o'z faoliyatlarini boshladi. Ta'kidlash joizki, hududiy boshqarmalar boshlig'i lavozimiga tayinlangan xodimlarning aksariyati xorijda ta'lim olgan, bir nechta xorijiy tillarni biladigan, Rossiya, Xitoy, Malayziya, Janubiy Koreya kabi davlatlarning nufuzli universitetlarda tahsil olib qaytgan mutaxassislardir. Ta'kidlash joizki, respublikada 126 oliy ta'lim muassasalarida 72 ta tijoratlashtirish bo'limlari va 62 ta innovatsion tuzilmalar hamda 106 ta ilmiy tadqiqot institutlari va markazlari faoliyat yuritmoqda. Toshkent shahrida 40 dan ziyod oliy ta'lim muassasalari, 90 dan ortiq ilmiy tadqiqot markazlari va 60 dan ziyod oliy o'quv yurtidan keyingi ta'lim tizimiga ega tashkilotlar faoliyat yuritadi. Biroq hududlarda bu ko'rsatkichlar bir necha baravar pastligi pastdir. Innovatsion rivojlanish vazirligining hududiy boshqarmalari hududlarda ilmiy faoliyatga oid davlat dasturlarini shakllantiradi, tasdiqlaydi va ularning nazoratini olib boradi. Ilmiy darajali kadrlarni tayyorlash tizimini muvofiqlashtiradi. Hududlardagi yoshlarning ilmiy va innovatsion faoliyatga jalb etish bilan bir qatorda ularning tashabbuslarini har tomonlama qo'llab-quvvatlaydi. Ilmiy va innovatsion loyihalarni amalga oshirishda mahalliy investorlarni jalb etadi. Shuningdek, hududiy boshqarmalar joylardagi ishlab chiqarish tarmoqlarining ilmiy ishlanma va innovatsiyalarga bo'lgan ehtiyojlarini aniqlab, ilm-fan va ishlab chiqarish integratsiyasini mustahkamlaydi. Yangi ishlanmalarni tijoratlashtirish va ishlab chiqarishga joriy etish, startap loyihalarini amalga oshirilishini muvofiqlashtiradi. Bundan tashqari, hozirda Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlarning bittadan tumani innovatsion hududga aylantirilmoqda. Bular Qoraqalpog'iston Respublikasining Nukus tumani, Andijon viloyatining Marhamat tumani, Buxoro viloyatining Romitan tumani, Jizzax viloyatining Do'stlik tumani, Qashqadaryo viloyatining Nishon tumani, Navoiy viloyatining Karmana tumani, Qashqadaryo Namangan viloyatining Chust tumani, Samarqand viloyatining Urgut tumani, Sirdaryo viloyatining Sirdaryo tumani, Surxondaryo tumanining Oltinsoy tumani, viloyatining Oltinsoy tumani, Toshkent viloyatining Ohangaron tumani, Farg'ona viloyatining Oltiariq tumani, Xorazm viloyatining Gurlan tumanidir. Hozirda vazirlik va yuqorida sanab o'tilgan tumanlar bilan birgalikda mana shu tumanlarni innovatsion rivojlanayotgan hududlarga aylantirish bo'yicha 2001-2022 yillarda amalga oshiriladigan chora-tadbirlar dasturi ishlab chiqildi va tasdiqlandi. Namuna tariqasida Namangan viloyati Chust tumani hokimining innovatsiyalarni rivojlantirish masalalari bo'yicha o'rinbosari lavozimi joriy etildi. Chust tumanida yangi hududiy innovatsion infratuzilmalar yaratish va innovatsion tadbirkorlikni rivojlantirish maqsadida Innovatsion rivojlanish vazirligi huzuridagi Yashnobod innovatsion texnoparki rezidentlarini eksterritorial tamoyil asosida Chust tumani hududida joylashtirildi. Bu Chust tumanida ilg'or texnologiyalar, ilmga asoslangan tadbirkorlik rivojiga istiqbolli innovatsion loyihalarni ishlab chiqish va joriy etishga ko'mak beradi. Xo'sh tumanlarda tashkil etilayotgan innovatsion hududlarda
Qanday ishlar amalga oshiriladi? Bu savolga deylik mana shu Chust tumanida amalga oshirilayotgan ishlar misolida javob beradigan bo'lsak, aynan shu bugun har bir yoshga 1 gektar loyihasi doirasida Chust tumanida 20 sotixdan yer ajratilgan 2135 nafar yoshlardan 200 nafariga tanlov asosida pul mablag'lari topshirilmoqda. Bu mablag'lar takror ekin ekish uchun urug'lik va o'g'itlar xarid qilinishiga sarflanishi nazarda tutilgan. Chust tumanida biotexnologik usulda olingan yuqori hosildor va ertapishar porloq qo'za navlarini 4000 gektar ekin maydoniga joylashtiriladi. Olingan paxta tolasi qayta ishlab, Chust tumanidagi Chust Textile korxonasida tayyor mahsulot ishlab chiqariladi. Bu kelgusida eksportga yo'naltirilgan porloq Chust milliy brendini yaratishga xizmat qiladi. Tumanda xorijdan import qilinadigan oziqa qo'shimchalari o'rniga mahalliy prebiotik bakteriyalar asosida oziqa qo'shimchasi va oziqa turlarini ishlab chiqarish texnologiyasi joriy etiladi. Chust shahrini Wi-Fi hotspot dasturi asosida bepul internet bilan ta'minlash loyihasi amalga oshiriladi. Chust tumani hududida 10 ta aqlli bekat yaratiladi, 20 ta qishloq maktablarida esa innovatsion kutubxonalar tashkil etiladi. Chust tumanida 1200 ta kasalga xizmat ko'rsatadigan onkologik kasalliklarni diagnoz qilish bo'yicha innovatsion skrining xizmati faoliyati yo'lga qo'yildi. Mazkur xizmat vazirligimiz huzuridagi ilg'or texnologiyalar markazida akseleratordan o'tgan Namanganlik yosh olimaning startap loyihasidir. U sanoat qurilish materiallari uyushmasi bilan birgalikda hududiy tadbirkorlik subyektlari tomonidan innovatsion qurilish materiallari, masalan, keramogranit, metallogranit va qurilish oynasi ishlab chiqarishi kengaytirilmoqda. Namoyi viloyatining olimlari tomonidan yaratilgan qator ishlanmalarni tijoratlashtirish uchun jami 6 milliard so'mga yaqin mablag' ajratildi. Yaqin kunlarda esa ishsiz yurgan yoshlarni ish bilan ta'minlash, yoshlarni tadbirkorlikka qiziqtirish, kichik biznes va kasanachilikni rivojlantirish kasb-hunarga yo'naltirish maqsadida Chust shahrida kichik innovatsion texnologiyalarga o'qitish va ulardan foydalanishga o'rgatuvchi innovatsion biznes akselerator tashkil etiladi. Joriy yilda Chust tumanini innovatsion hududga aylantirish bo'yicha Chust tajribasi yuqorida aytilgan 12 ta tumanda ham tatbiq etiladi. Hozirda mana shu umumiy olganda 13 ta tumanga Innovatsion rivojlanish vazirligining 13 nafar tajribali mas'ul xodimlari tuman hokimining innovatsiyalarni rivojlantirish masalalari bo'yicha o'rinbosari lavozimi sifatida o'rinbosarlari sifatida uzoq muddatli safarga jo'natildi. Bu yangi tashabbusni amalga oshirish uchun hozirda barcha shart-sharoitlar, olimlarimizning ishlanma va salohiyatlari, eng muhimi xalqimiz va yoshlarimizning xohish va istagi mavjud. E'tiboringiz uchun rahmat.